Assalomu alaykum, hurmatli birodarlarim, meni tanigan, tanimagan do'stlarim. Hozir endi radar o'zicha tarbiya beryapti, lekin nimaligini o'zi bilmaydi. Buni ozgina bo'lsa ham tushuntirish bildirmoqchiman. 22 noyabr kuni anaqa Najmiddin Salomboy Husan o'g'li mendan ayb topdi. Buyuk Ipak yo'lidan Karzinkiga kirdim. Salon anaqasini, choyxonasini to'g'risidagi Karzinkiga kirdim. Kirib, eshikdan xarid qildim. Yana qaytib, Buyuk Ipak yo'lidan o'sha orqaga qaytib ketdim. Buyuk Ipak yo'liga, o'sha Karzinkaga polasa qo'yilgan. Bu polasada butun umr mana shu yerda oldin 2 ta jarima to'laganman polasaga. Xuddi shu ichadi 2 ta polasaga jarima to'laganman. Itdan anaqa savdo qiladi. Savdoni olgandan keyin bular polasani uzun chizib qo'ygan. Bu yoqda maktab bor. Hamma shuni polasadan o'tadi. Polasani keyin prezidentimiz bekor qilib bergandan keyin hozir Najmiddin Salomboy Husan o'g'li menga tuhmat qildi. Men uni 23-chizlo kuni ko'rdim. 2025-yil 2-noyabrda u Karzinkiga ertalab azonda bir anaqa klientni oldiga borganimda unga non kerak ekan, uyda ovqati yo'q ekan. Shunga men hozir sizga bir narsa olib kelib beraman deb Karzinkiga keldim. Buyuk Ipak yo'lidan kirdim. Yana Buyuk Ipak yo'lidan orqaga chiqib birinchi klientimga nabiralari ovqat yeyishi uchun qari oyisi ovqat yeyishi uchun o'sha yerdan xarid qilib, o'sha yerdan qayilib, yana Buyuk Ipak yo'liga qaytib chiqib, keyin unga olib borib berdim. Keyin u klientni ishga olib ketdim. Shu paytda qilgan savobli ishimga jarima keldi. Undan keyin men haligi 22 kun o'tgandan keyin 20 kun o'tgandan keyin 22-noyabr kuni anaqa RB 250 943 641 81 jarima bilan menga anaqani ko'rdimda, ko'rib hayron bo'ldim. Prezidentimiz olib tashladi-da polasani. Endi polasani olib ketmagandan keyin bu qarama-qarshi yozib beribdi. Najmiddin Salomboy Husan o'g'li. Sen halolligingni bilaman, sen aqlli odamsan. Najmiddin Salomboy, sen sudga kelib, men qilgan xatoyimni ko'rsatib bersang, men senga erta beradigan savollarim bor. Shu savollarimga javob olishni xohlayman. Agar prezidentimizni hurmat qilsang, ota-onangni hurmat qilsang, sudga kelib menga tushuntirish bildirasan degan umidim bor. Salomboy. Endi sudga ariza yozdim. Hozir o'qib beraman endi. O'qiganimni o'zim yozganim, o'zim sal qiynalib o'qiyman. Jinoyat ishlari bo'yicha Mirzo Ulug'bek tuman sudi raisiga Sharipov Avazxo'ja Buzurukovichdan manzil Qibray tuman Shalola mahallasi, O'zchetiy ko'chasi, 11-uy, 1-xonadon. Telefonim 99 658 06 52. Ariza RB 250 943 641 81 raqamli jarima solish to'g'risidagi qarordan noroziman. Sababi oradan 20 kun o'tgandan keyin aniqladi. 48 soat belgilangan vaqti bor-ku. Magazin Karzinka stoyankasi xarid qilish uchun haqqim bor, yoki qo'yishga haqqim bor. U qaytib chiqqanimda endi men anaqa haqqim bor. Keyin bitta chiziq, ikkita chiziq qarama-qarshi yo'lni ko'rsatib belgilaydi.
ko'rsatadi, belgilaydi. Ikkita chizuv bo'lsa, qarama-qarshi ana ko'cha borligini, bitta chizuv bu ikkinchi darajali. U chizuvni bosib o'tsa bo'ladi. Bitta chizuvda uni anaqa o'zimiz yaxshi bilamiz, sho'pirlar u yerda ehtiyot choralarini ko'rib bosib o'tsa bo'ladi. Endi ikkita chizuv bo'ladigan bo'lsa, bu qarama-qarshi yo'l bo'ladi. O'sha belgisi bu yerda yo'q. Toshkent shahar IBB XBB inspektori Najmiddin Salimboy Husan o'g'li sudga kelib tushuntirish bildirishini xohlayman. Bitta chiziq-ku, qarama-qarshi qanaqa qilib yuraman deb yozibman. Qarama-qarshi ikkinchi belgi chizig'i yo'q-ku deb sudga. Muhokama qilib adolatli hukm chiqarib berishingizni so'rayman. Men Sharipov Avazxo'ja Buzurukov 1952-yilda Toshkent shahrida tug'ilganman. Hamma ko'cha sharoitlarini yaxshi bo'lishida qatnashganman. Hech kimni bezovta qilmasdan yurishga harakat qilaman. Sudga kelmaslik, sudyani mensimaslik ekanini bildiraman. Adolatli hukm chiqarishsiz deb o'ylayman. Jarima aybini qo'ygan da'vogar sudga kelmasa, uni qo'ygan jarimasini bekor qilib berishingizni so'rayman deb ariza yozdim. Abi Sharipov 23 yozdim, 24-chisilovkini qabul qilishdi. Sen 22-da aniqlading. Ben 23'te bunu telefonumda ko'rdim. 23'de yozdim arizani. O'sha kechki payt endi ertasi kuni chiqib anaqani topib, Mirzo Ulug'bek anaqasini sudini topib borib sud xatimni berdim. Gayiga kirib anaqa blankasini so'rab oldim. Uni o'sha yerda gayi bor ekan, chiqarib berishdi. Rahmat dedim, duo qildim. Ben şunu so'radim ki, hammamiz tarbiya olishimiz kerak. Sen ham tarbiya olishing kerak, boshqa ota-onalar bu bolalariga ko'rgazma. Ben duradgor bo'ldim. Ota-onam yog'och o'ymakor bo'ldi, duradgor bo'ldi. U kasb ota kasb. Uni yaxshi o'zlashtirdim. 7 yil to'garakka qatnashdim, Ganchu to'garagiga. Mahmud Usmonovga 70-yilgacha. Hali kichkina bola bo'lgandan keyin eng yaxshi ganchkor bo'ldim. Yaxshi ganchkor bo'lganim uchun hamma mendan ibrat oldi. Shogirdlarim ko'p. Endi men bu mana xo'p hunar o'rganar ekan odamlar, bu ota-onalardan men bu Najmiddin Salimboy Husan o'g'li, sen ota-onangdan nima o'rgangan bo'lsang, shuni hozir ko'rsatyapsan deydi. Endi bolalaring ham senga qarab, sendan ibrat olib o'rganadi deydi. Haqiqat endi prezidentimizni bitta so'zini unutib qo'yibsan. Da'vogar bo'lmasa jinoyat yo'q. O'sha so'zlarini eslatib qo'yibman senga. Sen menga da'vogarni ko'rsatgin. Xavf-xatar tug'dirgan joyimni ko'rsatib bergan sudga kelib. Men bunday qilib xavf-xatar qildingiz. Men bu odam mana shunaqa bo'lib o'lib ketishi mumkin edi. Men bunda yursa bittasi avariya bo'lib yiqilib ketishi kerak edi. Bir narsalarni shularni sudga tayyorgarlik qilib tushuntirib beradigan bu kelgan. Sudga kelmasdan prezidentimizga, ota-onangga anaqa qarshi kelmagin. Ularni hurmatini qilgin, bulbulingni qo'yib qo'ymagin. Sen erkek bo'lib, sudga kelib aybimni aytgin, menga ko'rsatgin, men ham senga aybingni aytaman, ko'rsataman. Senga bildiraman, senga aql o'rgataman. Mana shunaqa o'g'lim Najmiddinov. Hech narsa qilmaydi bu. Chunki tarbiya olish hammamizga kerak. Sen ham tarbiya olishing kerak. Men ham tarbiya olishim kerak. Mayli, olaman tarbiya. Lekin qanaqa tarbiya beryapsan, shuni menga ko'rsatib berishing kerak. Sen bergan jarimangda men qanaqa nima qilganimni, nimaga xato qilganimni hammasini ko'rsatishing kerak. U
qarama qarshi yurish emas. Buni qarama qarshi yurish demaydi. Bu ikkinchi darajali ko'cha. Uni unutmagin. Hamma shu yerdan qayilib orqaga chiqadi. Sen shuncha jarima olsana, qancha jarima olding? Nomardsan. Pul ishlaydigan radar qo'yib qo'yibsana. Prezidentimiz bilmaydi. U radari nimani ko'rsatadi? O'lganing yaxshi, bunaqa pul topgandan harom bu. Norozi pul topib, odamlarni orqasidan davo topib. Prezidentimiz mana sizni anaqalaringiz ko'ring, xizmatkorlaringiz qanaqa. Agar sizni hurmatingizni qilmasa kelmaydi, hurmatingizni qilsa keladi. U qilmaydi, men shuni aniq bilaman. Xo'p, xayr, prezidentim yaxshilikni ko'rishaylik. Ko'ramiz rezultatini suddan kelgan. 10 kun anaqa qilishdi, 10 kunda hal bo'ladi dedi. Kecha o'shatdi bolalar 10 kun ichida hal bo'ladi, amaki sizga gapishingiz dedi. Ko'rib chiqiladi dedi. Xo'p, hammanglar sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sudning qarorini ko'ramiz. U to'g'risida alohida chiqaman. Xo'p, xayr. Hamma omon bo'lsin, sog' bo'lsin, yaxshi hayot kechirsin. Hech qachon g'am tashvish ko'rmasin. Birovni aybdor qilib, aybdor o'zi bo'lmasin. Allohu akbar.